Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, aziz muxlislar. Mana hozir oldingi videolarimda va'da qilganimda vdnh parkiga yetib keldim. Ya'ni sizlarga ledovoy platchatka, ya'ni katok ko'rsataman. Mana xolasa. Mana atrof soli qilib qo'yishdi mana. Mancha. Svetovoy naqalar bilan. Eski sünni tulpan haqisi va tekeri mana yonyapti. Juda chiroyli manzara qilib ishlashibdi mana.
Mana sizlar turganingizni mana. Katokda maza qilib Kanki tushyapti. Sizlar ham bemalol kelib tushishingiz mumkin. Katok haqida ma'lumot aytib o'taman. Xullas. Bu yil biletlar odatdagidek chipta qilib sotilmayapti. Bu yil onlayn tarzda sotilyapti. Onlayn bilet qanday olaman degan savol bo'lishi mumkin. vdnh.ru sayti bor. Vdnhning o'zini saytiga kirib, shu joydan bilet sotib olish mumkin. Mana sizlar bu ledovoy plashadkani kartasi. Juda katta mana, maslagim o'rtada. Mostdan ko'rsatdim tepani. Mana ko'rib turganingizdek odamlar ko'chaga chiqib sayr qilishyapti. Ancha chiroyli zo'r joy qo'yibdi. Menga yoqdi. Kelinglar mana xullas. Mana bemalol odamlar katokda tushyapti. Kanimda bu Rossiyada umuman Yevropada eng katta plashatka maydonli katok maydoni bo'ladi plashatka. Uzunligi 2 kilometrga yaqin bo'pti. Bu yilgisi uzunroq bo'pti o'tgan yilga nisbatan. 20 ming kvadrat metr. Qoyil qolish kerak. Mana bizda havo harorat hozir -13 ko'rsatyapti, lekin ancha sovuq bo'lyapti. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa videoga like bosinglar, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Agar obuna bo'lmagan bo'lsalaring, albatta obuna bo'lishingizni ham chiqarmanglar. Obuna bo'lish bepul. Hozircha. Albatta bu hozir
Abuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yinglar. Qo'ng'iroqcha tugmasi nimaga? Men qachon yangi video qo'yganimda sizga pochten, ya'ni ogohlantirish bo'ladi. Shu orqali yangi videolarni kuzatib borishlaringiz mumkin. Hammaga rahmat, xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar.